Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatyapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun juda ham qiziq bo'lgan bir sigaret gugurt bilan birga bajariladigan fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Marhamat, ushbu fokuslarni ko'ramiz va har doimgidek ularni sirlarini birgalikda sizlar bilan o'rganamiz. Juda ham qiziq fokus, to'g'rimi? Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni diqqat bilan kuzatishda davom eting. Fokus siri juda ham oddiy. Fokusni ko'rsatishdan oldin mana bu narsalarni tayyorlab olishingiz kerak bo'ladi. Masalan, birinchisi gugurt bilan bu trukni qanday bajardim? Oddiy gugurtni skotch bilan, mana bunaqa skotch bilan skotchlab ozgina qismini yopishtirib oldim bunga. Bu esa mexanizm, ruletka deyiladi. Qo'yib yuborsangiz tortib ketadi. Tortib ketadi qo'yib yuborsangiz. Buni tayyorlab olgandan so'ng mana bunaqa elektron sigaretlar bo'ladi, filtrlari zapas bo'ladi. Shu elektron sigaretdan bu fokusni men tayyorladim. Mana ko'rishingiz mumkin elektron sigaret. Bu sigaretni ustiga men yasama filtr tayyorlab oldim. Oddiy rangli qog'oz va plastmassa trubochka bilan buni yasab oldim, tayyorlab oldim. Ana endi filtrni mana bu tag qismini igna bilan teshib, leska bilan boylab mana bunga biriktirib oldim ruletkaga. Endi qarang, bu filtrni men bu yoqqa tortib olib kelib qo'yaman. Mana shu tayyorgarlikni ko'rib olasiz. Ana endi bu ruletkani bittasini mana bu remeningizga o'tkazib olasiz. Mana bu joydan remenga qistirib olasiz. Bu ruletkani ham mana bu remeningizga qistirib olasiz. Ana endi fokusni ko'rsatishga tayyorsiz. Fokusni ko'rsatishdan oldin bu sigaret bilan gugurt cho'pini tortib olasiz. Mana bu iplarni qo'lingiz bilan to'sasiz, bunday qilib. Faqat ruparingizda turgan odamga bu fokusni ko'rsatasiz. Gugurtni xuddi burningizga solgandek qilib ko'rsatishingiz kerak. Mana yondan tushuntiraman mana. Ko'rdingiz? Mana. Buni qo'yib yuborganda nafas olishingiz kerak. Mana. Yana bir marta tushuntiraman mana. Biroz fokusni o'xshatishingiz kerak. Ana endi ikkinchisi. Ikkinchisi ham mana bu ipni qo'lingiz bilan to'sib turasiz. Bunday tursa ko'rinib qoladi. Mana bunday turasiz. Bu burnimni bekitayapman. Sigaretni xuddi burnimga solganday qilib ko'rsatayapman. Bu yerda mana. Sigaretni tortib burnimga solyapmanda filtrini o'zini yuqoriga yurgizyapman. Mana. Va qo'yib yuboryapman. Oldidan bu narsa xuddi sigaret burningizga kirib ketayotgandek ko'rinadi. Sigaret pastga tushib ketadi, ruletka tortib ketadi. Bu fokusni sirini menimcha sizga tushuntira oldim. Siz ham bu fokusni albatta zo'r qilib bajara olishingiz mumkin. Faqat oynaga qarab ozgina mashq qilasiz. Bu fokus siri edi. Bundan zo'r fokuslarni kelasi safargi videoroliklarimizda sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqishingizni kommentariyalarga albatta yozib qoldiring. Bizdan ilg'olashmang.